Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Meni oldimga uzoq yurtlardan keldingiz. Mana kelganingizda ahvolingiz qanaqa edi? Qanaqa shikoyat bilan keldingiz? Uydan chiqolmaslik, vahima. Qat-qat gap. Uydan chiqolmaydim, yolg'iz qololmaydim. Vahima, qo'rquv, o'lib qolaman, jinni bo'lib qolaman. Xo'p, mana bismillah deb biz odamlarga bir o'yin qilmasdan, odamlarni bir reklama deb anaqa o'ylamasin deb bismillah deb gapiryapmiz. Keldingiz. Mana meni oldimga kelganingizda mana shunaqa men sizni ko'rib qo'rqib ketdim. Yuringiz urib, ranglaringiz o'chib, zemin sopa deb yig'lab-yig'lab o'ray deb keldingiz. Qanchada meni seansimda nima seanslar qildim va qanaqa yaxshi bo'ldingiz? Seansınızı... Qat-qat gəpirin. Seansınızı bilmədim. O da baytıladı. Aytılışını bilməyəm, ləkin mən 10 minutdə özümə gəldim. Yəni, sizdə şu 5 il qinalı bürgəniz bir boldu, mən 10 minut işləgənimdə o sizgə kəldiyiz. Birinci, nə bu boşan gəlmədə? Mən gəldiyiz, inyeksiyadan kologənimdə boşandı, deyiz. Şunəti verin. Ukologanimda reaksiyadan qo'rqib qolishdan boshlandi. Keyin sekin-sekin uydan chiqolmaslik, ovqat yeyishdan qo'rqish, uyqusizlik, keyin ko'payib ketdi. Balandlikdan. Men shu 10 minut ishladim. Bu metodni ham gipnoz deyiladi, ham EMDR terapiya deyiladi. Ya'ni Moments Desensibilization Interprocessing deyiladi. Shuni oxirida odam juda o'sha qo'rqqan paytiga tushadi. Tushdingizmi? Ha, tushdim. Qanday bo'ldi? Xuddi o'sha paytda yashayotgandek qo'rqdingizmi? Ha. Keyin o'chdi. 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 Keyin bir zaniga chizgi kuchan, kuch keldi. Ko'chaga chiqardim men sizni. Lesensiyadan tushirdim. Yo'l nariyoq o'tib ket dedim. Oldingi inson bo'lganingizda shu ishlar qila olarmidingiz? Yo'q. Hozir siz bilan kelgan bir opa borlar. Ularni ham yuzini ko'rsatmaymiz. Endi hammani qarindoshlari bor. Faqat savol beramiz. Yaqinroq keling-da. Bismillah deb keling-da, yaqinroq keling. Mana bular orqasidan turing, orqasidan turing bularni. Bu tarafga qarab turing. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu opani siz olib keldingiz menga. Ha, olib keldim. O'rtog'im degonam bo'ladi. Ancha uzoq yo'llardan kelganda. Kelganda siz qiynaldingizmi? Ha, albatta. Qiynaldi. Qanaqa qiyinchilik bo'ldi? O'zi yuramaydimi? Men siz ko'chaga chiqa olmadi. U yoqda ham, uyda ham shunaqa bolalar bilan har doim birga yuradi. Men ishlaganimni ko'rib turdingiz. Ha, juda yoqdi. Ha, zo'r gap yo'q, lekin birinchi marta bu nimani ko'rishim. O'zim ham ancha nimalardan internetdan ko'rib, nima qilganman, lekin bu usulni birinchi marta ko'rishim. O'zim ham to'g'risi hayajonlandim. Hayajonlandim. O'zimga ham ta'sir qildi. Hozir mana hali jimbirlash bor. Nima ta'sir qildi? Yaxshi o'qiganda hayron qolmaysizmi? Albatta, albatta. Avvalam Alloh mana eng nimasi shu narsa bilan boshladingizki, menga eng ishonarli hammasi nima deydi? Bir gap bilan aytganda, odam ancha o'ziga kelib qolar ekan. Men shu opani ko'chaga chiqardim-a? Siz aytdingiz, chiqa oladimi deb orqasidan ketardingiz. Ha, men qo'rqdim chunki mashina yo'lga chiqardingiz, nima bo'lib qolmasmikan, mazasi qochib deb. Sizlardan orqasidan yugurib ketyapsiz, men nima dedim? To'xting dedingiz, qarab turing dedingiz. Qo'rqdingiz, chiqolmadingiz. Men juda qo'rqdim, chunki men siz yura olmasdilar. Keyin nima qildi? Bitta o'zi yurib, bitta o'zi qaytib keldi. Qaytganda nima dedi? Qaytganda nima dedi? Hayotga qaytdim dedi. Sizga bitta sir aytaymi? Bu ayol boshqa avvalgi holatga qaytmaydi. Albatta. Ya'ni bir xillar o'ylaydiki, yana qaytish mumkin. Yo'q. Boshqa oldingi holatga qaytmaydi. 5 yillik hayoting nima bo'ldi-yu, 10 minutda tuzalar ekansan. Boshqalarga nima degan bo'larding, bismillah deb. Bundan qiynalib o'tirmasinlar. Anchadan beri mana topsin. Nimani hamma narsani iloji bor, hamma narsani yo'li bor ekan. Mana tuzaldilar. Allohga shukr, avvalam Alloh nimasi bilan. Xudo xohlasa bu yog'iga ham, ha, albatta o'zini ustida bar, o'zini sog'ligi odam uchun birinchi o'rinda. Qolgan hamma narsa topiladi. Birinchi o'rinda menimcha sog'lik.